Assalomu alaykum, biz ijtimoiy tarmoqda kuzatadigan obunachilarimiz. Bugun yana ikkita pechkamiz tayyor bo'ldi. Bittasi 850 formada, 65 размер li, bittasi обычный размер da. Ikkalasi ham ikki xonani isitish uchun, bittasi 5 metrgacha bo'lgan, bittasi 7 metrgacha bo'lgan xonalarda isitib berishiga garantiya beradi. Bunda tutun zigzag holatda aylanib, keyin mo'ridan chiqadi. Hop, pechkalarimiz orqa qismi пробка si, mabodo ichi to'lib qoladigan bo'lsa, uni tozalashlik uchun qilingan пробка lar. Xo'p, orqa taraf духовка qismi, ochilib yopilishlari, сварка larga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Mana bu pechkamizni духовка sini orqa qismi ochilib yopilishi. Bu ikkalasi o'zi aslida formati bitta formatda, faqat bunga tutun yurish uchun zigzag qo'shilingan, sondov deb qo'yamiz. Mana oldi taraf ko'rinishlari, ikkalasida ham qozonga mo'ljallangan choynak tushadi. O'txona, kulxona shakllari bir xilda formada bo'ladi. Gazga teshik bunda moslangan, bunga moslanmagan. Bu заказ ga qarab gazga teshik bo'ladi. O'zi 90% holatda gazga teshik beriladi. Сварка larga bitta ahamiyat berib qo'yasizlar. Идеальный holatda. Bu pechkamiz materialiga keladigan bo'lsak, pastki qismlari 4 millimetrli materialda, tepa qismlari 8 millimetrli materialda bo'lgan. Eng tag qismi, mana ko'rsatib o'taman. Mana bu kulxona qismi, bu yerda kul tushadi. Shu qismi ikkili materialdan bo'ladi. Hop, bu zigzag qismi ham ikkili materialda bo'ladi. Sabab nimaga desa, issiqlikni tezroq tarqatib berishlik uchun. Pechkani narxiga kelib o'tadigan bo'lsak, pechkani narxi 2 200 000 so'm chiqadi. 1 600 000 so'm chiqadi. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beriladi, faqat доставка si pullik bo'ladi. Shunisiga e'tibor berib qo'yasizlar. Pochta qilib chiqarib yuboriladi bu yerdan. Bu videoda oxirida bularda o'rnatilgan установка bo'lgan rasmlarni ham joylab boraman. Sifatga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. Pechkalar абсолютно yangi materialdan tayyor bo'lgan. Mo'rlariga 120 lik truba tushadi. Bu mo'rlarni biz o'zimiz yasaymiz, bu truba emas, chunki choki bor. Biz o'sha trubaga tushadigan qilib moslaymiz buni. Trubadan ko'ra bu mustahkamroq bo'ladi. Hop. Pechkani размер iga kelib o'tadigan bo'lsak, pechka uzunasiga 60 santimetrda, balandligi oyoqdan arkani uchigacha bo'lgan qismi 75 santimetrda, eniga 44 santimetrda, 43 santimetrda bo'ladi. Hop, buni bo'yi 210 santimetr, eniga 44 santimetr. Bu qismi, tepa qismi 50 santimetr hisoblanadi buni. U uchidan bu uchigacha 50 santimetr hisoblanadi. Sabab nimaga? Bu 43 santimetrga 50 santimetr keltirganda ikkala chekkadan shapka chiqib turadi. Bu figura beradi. Keyin bu pechka standartida shapka bo'lishi kerak bo'lgan narsa. Pechka mana yonboshlaridan ko'rinishi. Xo'p, kimga ma'qul bo'lsa, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib заказ bersanglar bo'ladi. Materialni ko'rsatib beraman. 8 li material. Лазерный apparatda. Bu o'rtalari esa qizdirilgan gradusda bosib chiqarilgan. Чёткий holatda bo'ladi mana. Xudo xohlasa, pechkaga garantiya bor, hamma yog'iga абсолютный. Bu kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol yana to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.